Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nargiza esa eri qo'lida qizchasi charchab, uxlab qolganicha ko'tarib kirib kelganda ham lommim demadi. Erini qo'lidan qizini olgancha indamay yotoqxonasiga kirib ketdi. Erkin ham dardi ichida indamay o'z yotog'iga kirib ketdi. Erkin kechagi uyida bo'lib o'tgan voqeani oqizmay tomizmay sayyoraga yetkazdi. Hozircha Lizaga teginmasligini, sekin asta o'z rejasini o'zi amalga oshirishini aytdi. Oradan 3 oy vaqt o'tdi. Nargiza fursat topib onasiga Liza haqida gapirib berdi. Dadasi bilan so'nggi bor oralarida bo'lib o'tgan suhbat haqida gapirib berdi. To'satdan onasi: "Qizim, men hamma gapdan xabarim bor. Lizani birinchi olib kelgan kuning yo'q, kimligini bilgan edim, lekin senga aytmagandim. Bir kun uy yig'ishtirayotganimda dadangni ish stollarini tortmasidan o'sha xatni topib olib o'qidim. Avvaliga o'zimni ancha xo'rlangan, sevib-sevilmagan bir ayol qiyofasida ko'rdim, lekin o'zimni darrov qo'lga oldim. Dadang rahmatliga bilganlarim haqida bir og'iz gapirmadim. Chunki dadang nima ish qilgan bo'lsalar, hammasini to'g'ri deb qabul qildim. Men o'shanda janjal qilganimda balki dadangning ko'ngli mendan qolib ketardi. Yoki biz bunday baxtli oila bo'lib yashamasmidik? Shunday ham dadang ko'p qiyinchiliklarni boshidan o'tkazdi, qizim." Nargiza onasining gaplarini diqqat bilan tinglar ekan, onasini shunday bag'ri kengligidan, yuragi beg'uborligidan onasini quchoqlab tasannolar aytdi. Erkin ishxonaga kirishi bilan Lizani uchratdi. Lizani salomiga har galgidek qovoq uyib emas, ochiq chehra bilan alik oldi. "Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsanmi?" "Yo'q, hammasi yaxshi." Liza yelkasini qisdi. U ham Erkinning kayfiyati yaxshiligidan foydalanib Nargizani so'radi. "Opam yaxshilarmi? Ishga keladilarmi?" "Yaxshi, yaxshi. Sen ishdan keyin mening xonamga kir." "Tinchlikmi?" Liza hayron bo'lib Erkinga tikilib qaradi. "Tinchlik, tinchlik. Kirganingda bilasan." "Mayli." Liza ishini davom ettirdi. Liza ming xayol ichra kunni kech qildi. Ishlarini har doimgidan da toza va chiroyli qilib, ish vaqti tugashiga yarim soatcha vaqt qolganida sekin Erkinning xonasini eshigini taqillatib kirishga ruxsat so'radi. "Ha, keldingmi?" "Keldim." Liza samimiyat ila Erkinga yaqinroq keldi. Erkinning o'zi uni chaqirtirib, yana indamay o'z ishini qilayotgani Lizani g'ashini keltirdi-yu, chidolmay, "Menda nima ishingiz bor edi?" dedi ko'zini lo'q qilib. Erkin boshini bir ko'tarib Lizaga qaradi-da, yana ishini davom ettirgancha, "Liza, bugun sen nima ish qilasan?" dedi bamayli xotir. "Nima ish qilardim? Ishim tugadi, uyga boraman." "Uyda nima ish qilasan?" Erkin yana mijg'ovlanib savol berdi. "Men bu yerda nima ish qilishim haqida qiziqsangiz yaxshi bo'lardi. Uyda nima ish bilan shug'ullanishim bu mening ishim. Menda boshqa gapingiz bo'lmasa xayr, ketishim kerak." Liza shunday deb endi ketish uchun eshikka yaqinlashgandi, Erkin uni to'xtatib qoldi. U o'rnidan turib Lizaga yaqin keldi. "Liza, menga qara. Agar yo'q demasang, men seni men bilan bir joyga borishga taklif qilardim." "Qanaqa joy ekan? Nargiza bu haqda biladimi?" "Yo'q, yo'q. Unga bunaqa gapni aytib bo'ladimi? Jinnivoy, bu ikkalamizni oramizdagi sir." Erkin ko'rsatkich barmog'ini labiga qo'ydi-da, "Tis" dedi. Liza turgan yerida qaqqaygancha yana so'radi. "Xo'sh, qayerga olib bormoqchisiz?" "Liza, bilaman, sen tug'ilganingdan buyon faqat qiynalib, yetimlikda katta bo'lgansan." U yetim so'zini ataylab ishlatdi. "Shuning uchun meni nazdimda unaqa yerni umuman ko'rmagan bo'lsang kerak. Men seni restoranga taklif qilmoqchiman. O'tiramiz, shashlikxo'rlik qilamiz, oz-ozdan biror ichimlik ichamiz. Seni bugun kayfiyatim borligida bir dam oldiray." "Shunaqami?" Liza kinoyali kuldi. "Ha, shunaqa. Qani, ketdikmi?" Erkin Lizani bilagini ushlaganini biladi, yuziga kelib tushgan shapaloqdan ko'zlari chaqnab ketdi. "Iflos, sen iflossan." Liza qo'rqib baqirib yubordi. Nargizani bosh og'rig'idan foydalanib, sayyorani jazman qilib yurganing kammi? Endi meni ham yo'ldan urmoqchimisan?" Erkin, "Yo'q, unaqa emas. Shunchaki sen meni tushunmading" deyishga qaramay, "Men hammasini unga aytib beraman" degancha Liza shasht bilan eshikni ochgandi. Eshikni u yog'ida poylab turgan sayyoriga ko'zi tushdi. Unga shunchalar yomon, yeb qo'ygudek bo'lib o'qrayib qaradi.
Keyin uni itarib yubordi-yu, yugurgilagancha chiqib ketdi. Erkinni sayyora bilan birgalikda tuzgan rejasi amalga oshmay qolganidan ichi alanga olib yonardi. Qo'li bilan tarsaki yegan yuzini silagancha Lizani orqasidan so'kinib qoldi. Voy megajini, u yetimlikda katta bo'lgan, uni ustiga qamalib chiqqan desam, ja, bas qil sayyora. Men ahmoq seni gapinga kirib, men qayoqdan bilaman, siz o'zingiz eplab o'sha yerga olib borganingizda bu yog'i oson kechardi. U yetimchaga men tayyorlab qo'ygan ichimlikni ichirganingizda bormi? Ana keyin rasmga tushirib, Nargizangizga jo'natardik. U yog'i nima bo'lishi aniq edi. Sen bekorchi gaplarni qo'y. Undan ko'ra ayt, endi nima qilamiz? Agar u to'g'ri uyga borgan bo'lsa bormi? Erkin tezda stol ustidagi qog'ozlarni yig'ishtirdi-da, tepasida tovusdek tog'lanib, noz bilan uni kutib turgan sayyorani qo'liga bir pashka pul tutqazdi. Bor, sen boraver. Hozircha ikkimizni birga chiqib ketmaganimiz ma'qul. Men uyga boraman. Ko'raychi nima gap? Sayyora bir nima deb gapirmoqchi edi, Erkin baqirib berdi. Senga bor, o'zing ketaver dedim. Sayyora ayyorona kulganicha chiqib ketdi. Xayriyat, Erkin uyga kirib kelganda har galgidek ovqat tayyor. Nargiza hamda qaynonasi uni ochiq chehra bilan kutib olishdi. Sen qandaysan, boshing og'rimayaptimi? Erkin mehribonlarcha Nargizadan so'radi. Og'riyapti, nimagadir kundan kunga holsizlanib boryapman-da. Nargiza xuddi keyingi paytlarda ko'p boshi og'riyotganiga gunohkordek Erkindan ko'zini olib qochdi. Sexda ishlar qalay? Men ham yordam bera olmayapman. Qiynalmayapsizmi? Ishlar ketyapti-yu, lekin nimagadir odamlarning kalbasa, pishloqqa ehtiyojlari qolmadimi? Chiqarayotgan tovarlarimiz uncha ketmayapti. Erkin aka, hozir to'y mavsumi bo'lsa, qanaqasiga ketmaydi? Chunki siz eng arzon narxlardagi go'sht mahsulotlarini olib, ulardan sifatsiz kalbasa, pishloq ishlab chiqarayotgan bo'lsangiz, qanaqasiga sizni mahsulotingiz xaridor bo'lsin? Eshitishimcha bir ikkita eski ishbilarmon ishchilarimiz ishdan chiqib ketishibdi. Undan keyin ishchi xodimlarning maoshlarini ozaytiribsiz. Shu sex ishga tushgandan buyon halol ishlab kelayotgan Fatima opani ishdan bo'shatibsiz. Nimalar bo'lyapti o'zi? Bu turishda bora-bora sex bankrotga uchraydi-ku axir. Nargiza kuyinchaklik bilan eriga sekin astalik bilan gapirar edi. Uf, o'zi siqilgan yuragimni battar siqma, bir gap bo'lar. Erkin boshini ikkala qo'li barmoqlari orasiga oldi. Nima gap, tinchlikmi Erkin aka? Gaplashgingiz kelmayapti? Nargiza yanada muloyimlik bilan so'radi. Qo'y shu ishni, undan ko'ra o'zingni sog'ligingdan gapir. Doktorlar nima deyshyapti? Hozircha biror bir tayinli gap aytishmadi. Analizlarni javobi chiqqach kasallikni aniqlasharkan. Bergan dorilarni ichib turibman. Qattiq siqilgansiz, ko'proq toza havoda aylaning, dam oling deyishdi. Yaxshi aytishibdi. Xohlasang dam olish kuni hammamiz toqqa boramiz. Soya salqin, toza havo, ertalab borsak, kechgacha dam olib qaytamiz. Rostdanmi Erkin aka? Nargiza xursandchiligini yashira olmadi. Chunki Erkin oxirgi paytlar umuman oilasi bilan qiziqmay qo'ygandi. Rost Nargiz, rost. Unda Liza ham biz bilan birga boradi, xo'pmi? Yo'q, Lizani menga gapirma. Bilasanmi, u qanchalar betga chopar andishasiz. Shu bugun qilgan qilig'ini ko'rganingda edi. Erkin qulay vaziyatdan foydalandi. Bir og'iz Liza kechga qolib ketma, uyingacha olib borib qo'yay deganimni bilaman. Ovozini boricha menga baqirib, yuzimga tarsaki tushirib qolsa bo'ladimi? Ishchilarni oldida uyatdan bir yog'li bo'ldim. Yo'g'i, nahotki Liza? Nargiza hayratdan uni gaplariga qotib qoldi. Ha, o'sha Liza, seni singling. Men uni shu qilig'i uchun ishdan bo'shatishim kerak edi. Yana seni o'ylab. Rahmat Erkin aka. Nargiza boshini qattiq og'riganiga zo'rg'a chidab, Erkinning yuzidan ohista o'pib qo'ydi. Erkin esa yolg'on so'zlari bilan Nargizani ishontirganiga xursand edi. Shu kecha Nargiza tuni bilan kuchli bosh og'rig'iga chidash bera olmay zo'rg'a tong ottirdi. Ertalab Erkin xotinini o'zi bilan birga uni davolovchi vrachiga olib bordi. Vrach qabuliga ro'yxat bilan kirilar, hech kim o'zini navbatida birovni kiritib yubormas ekan. Nargiza boshini mahkam changallaganicha navbatga yozilib kutib turdi. Erkin hech qachon bunaqa navbat kutib o'tirmaganligi uchunmi,
sabrsizlik bilan u yoqdan bu yoqqa tinimsiz yurib turardi. Goh-gohida xuddi shoshilayotganini bildirish uchunmi, qo'lidagi soatiga qarab-qarab qo'yardi. Bir mahal eshik ochilib, vrach qayergadir borib keldi. Bir chetda og'riqdan dod demay, arang chidab turgan Nargizaga ko'zi tushdi-yu, Nargizani o'zi bilan birga olib kirib ketdi. Uni orqasidan Erkin ham kirdi. Nargiza yana bir nechta doktorlar ko'riklaridan o'tdi. Boshini rentgen qildirdi. Hozircha mana bu muolajalarni uyda olib turasiz. Analiz javoblari chiqqandan keyin albatta yotib davolanasiz, dedi doktor Nargizaga. Keyin uni koridorda kutib turishligini aytib, erini olib qoldi. Erkinni ko'ngli bir narsani sezgandek, doktorning og'ziga tikildi. Rentgen natijalari xotiningizni boshida o'simta paydo bo'lganligini ko'rsatyapti. Lekin biz shoshilmasdan, analiz javoblariga tayangan holda davolashimiz kerak. Bu haqida o'ziga aytmaganimiz ma'qul. Aks holda ruhiy holatiga qattiq ta'sir qilib, davolanish qiyin kechadi. Doktor, nimalar deyapsiz? Axir Nargiza biror marta kasal bo'lmagan bo'lsa, o'simta qayerdan paydo bo'ladi? Erkin doktorning gaplaridan keyin o'zini yo'qotib gangib qoldi. Uni ustiga xotiningiz homilador. Nima? Erkin sapchib o'tirgan o'rnidan turib ketdi. Biz albatta doktorlar bilan maslahatlashib, yana bir bor tekshirib ko'rib, keyin davolashni boshlaymiz. Ungacha xotiningizga ko'z-quloq bo'lib turing. Men o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman. Erkin doktorning xonasidan bir ahvolda shasht susayib chiqar ekan, Nargizani tirsagidan ushlab yetakladi. Erkin aka, men ancha yaxshiman. Hamshira qiz ukol qilgandan keyin bosh og'rig'im qoldi. Yuring, ishxonaga boraylik. Anchadan buyon borganim yo'q edi. Nargiza eriga o'zini xuddi soppa-sog'dek ko'rsatishga urinar, Erkin esa doktorning gaplaridan keyin ich etini ittirmalagandek unga achishib dili og'rinardi. Mayli kuya, lekin doktor o'zingizni hech narsaga urintirmang, asabiylashmang degandi. Undan ko'ra uyiga borib yotsang bo'lmaydimi? Erkin aka, meni ishxonaga borgim kelyapti. Mayli, mayli, faqat asabiylashma. Bo'lsa bo'lmasa singlingni ko'rging kelayotgandirda. Singlimdan ham zarur ishlarim bor. Ishlar qanday ketayotganini ko'rmoqchiman. Shundoq degin. Ha, shunaqa. Nargiza zo'rma-zo'raki iljaydi. Nargiz, nega mendan yashirding? Nimani yashiribman? Kasalligimnimi? Nargiza eri nimaga shama qilayotganini bilsa-da, uyalib yerga qaradi. Axir biz yana farzandli bo'larkanmiz-ku. Erkin quvonganidan mashinani goh tezlatib, yo'q sekinlatib haydar, iloji boricha Nargizani kuldirishga, kayfiyatini ko'tarishga harakat qilardi. Nargiza hayol surgancha indamay o'tiraverar, har zamonda Erkinning gaplariga qo'shilib qo'yardi. Yo'lda Erkin ataylab gul do'koniga to'xtadi. Men hozir degancha do'kondan bir dasta yaltiroq qog'ozga o'ralgan gul olib chiqib, Nargizaga tutqazdi. Nargiza erini xushomadidan o'zini ancha yengil his qilgandek bo'ldi. Ular sexga birgalikda kirib kelishdi. Nargiza qo'lidagi gullarni eriga berib, "Siz boravering, men hozir," dedi-yu, bir ikkita ishchilar bilan so'zlashib qoldi. Erkin qo'lidagi bir dasta gul bilan xonasiga kirib kelarkan, uni o'rindig'ida o'tirib, telefon orqali quyuq gaplashayotgan Sayyora, Erkin bir nima deyishga ulgurmasidanoq, uni qo'lidagi gullarni, go'yoki Erkin unga olib kelgandek, Sayyora olib, yosh bolalardek Erkinni bo'yniga yopishdi. Sayyora, bu nima qilganingiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Erkin xotinini ovozini eshitishi bilan oyoqlari dag'-dag' titrab, tili kalimaga kelmay qoldi. Sayyorani qo'lini bo'ynidan bir siltab olib tashladi-da, nima deyishini, nima qilishini bilmay Sayyoraga o'dig'ayladi. Bas qiling tomoshani. Bu yer teatr emas. Boring xonangizga.